Toshkent viloyatida tug'ilgan Siam egizaklarning hayoti qanday saqlab qolingan edi? Chaqaloqlar dunyoga kelganda tanasi bir-biriga tutash bo'lsa-da, ikki yurakli go'daklar edi. Homila paytidayoq tibbiyot fanlari doktori professor Baxtiyor Ergashev kuzatuvda bo'lgan chaqaloqlar sog'ligi tug'iliboq xavf ostida qoladi. Bolaning ahvoli og'ir edi, lekin ular sразу kislorodga tushgan, bir-biri bilan bog'langan kindik sohasida. Bolalarni men o'ylagandim, sal kattaroq qilib operatsiya qilaman. Qarasam, qorin bo'shlig'i, suyuqlik. Keyin bolalarni tekshirib ko'rsam, ikkovida ham anorektal anomaliyasi bor. Bolalarni ajratish operatsiyasi uchun Respublika perinatal markazi qoshidagi neonatal xirurgiya markazi rahbari, tibbiyot fanlari doktori professor Baxtiyor Ergashev hali dunyoda qo'l urilmagan noyob jarrohlik amaliyotiga qo'l urdi. Shifokor egizaklar hayotini saqlab qolishda o'zida kuch topadi. Katta mas'uliyatni o'z zimmasiga oladi. Operatsiya juda murakkab edi. 5 soat davom etadi. Ertaga kunga qoldirib qo'ymasdi. Bunisi juda murakkab bo'ldi. Nimaga deganda shoshilinch ravishda qabul qilish kerak. Ilojsizlikdan men o'sha yerda keyin operatsiya qildim. Shu bolani Chirchiqda, raddomida. Operatsiya payti albatta juda ham bir murakkab holatga keldik. Men o'ylagandim, bir pasda ajratib tashlayman, hozir yarim soatda deb o'ylagandim. Bu birgina O'zbekiston uchun emas, butun Markaziy Osiyo tibbiyoti tarixida muhim voqeaga aylandi. Katta shov-shuv bo'ldi. Yaponiya elchisi bizni ministrni chaqirib, "Men hayratda qoldim" degan internetda ko'rib, işte O'zbekistonda shunaqa murakkab operatsiya o'tkazilgan. Hozir egizaklar yaqinda kelib ketdi. 2 oylik bo'lishi 25-oktyabrda meni qabulimga kelib ketishdi. 700 dan tug'ilgan bo'lsa, agar 3 kelay 400 degan bo'lsa. Hozir 3 kelay 600. Fatima 3 kelay 200 Zuhra. Baxtiyor Ergashev boshchiligidagi bir guruh malakali mutaxassislar uchun bu birinchi amaliyot emas. 2023-yilda ham Qirg'izistonda tanasi birlashib tug'ilgan Fatima va Zuhra ajratib olingan va bu yil operatsiyasi deb tan olingan. Siam egizaklari operatsiyasi xirurgi, jarrohi hayotida umuman uchramasligi ham mumkin. Hammaga ham nasib qilavermaydi. Bunday kasb tomonidan olganda. Biz O'zbekistonimizda men Siam egizaklarini bu 4-chi ko'rayotganim. Endi bilasizmi, men avvalo yaratganni o'zali qilsin. Men masalan nima uchun men aytaman, bolalar, chaqaloqlar meni bu nima desam bo'ladi? Hobbim. Ba'zi ayollar chaqaloqlar qiroli deyshadi meni. Chaqaloqlarni men ko'proq yaxshi ko'raman kattaroq bolalarga nisbatan. Bu deganda bolalarni yaxshi yomon ko'rish emas, lekin chaqaloqdagi muammoni men ko'proq tushuna olaman, ko'proq uni o'sha operatsiyasini ham yaxshi ko'raman. Eng katta baxt bu o'sha ota-onasini alginisi. Kasallarning ota-onasini quvonch. Eng katta baxt shifokor uchun. Baxtiyor Ergashev nomi endi jahon tibbiyoti tarixida ham tilga olinadi. Endi Siam egizaklarni umuman bo'lishimiz mumkin, ajratish imkoni bor, ajratish imkoni bo'lmaydigan. Ularni ma'lum bir 25-30% tug'ilganda yo nobud bo'ladi. U 25 dan dash 50% gacha. Tug'ilib nobud bo'ladiganlari ham bor. Shu aniq unaqa turlarini shu homiladorlik erta davrda aniqlab hozir to'xtatish kerak. Lekin Siam egizaklarni ajratish imkoni borlarini men o'ylaymanki, ularni homiladorlikni to'xtatmaslik kerak, davom ettirish kerak. Bu tabiatning eng sirli va shu bilan birga eng og'riqli mo'jizalardan biri. Siam egizaklari. 2 qiyofa, 2 yurak, 1 tan. Bunday egizaklar homilaning ilk davrida ajralib ulgurmagan embrion natijasida tug'iladi. Ilm-fan esa Siam egizaklari tug'ilishining aniq sabablarini hali ham izlamoqda. Mo'tabar Nurmuhammedova, Aydus Sermekbayev, Zohidjon Mamasoliyev, Toshkent.